alloh taolo aytadi vaatu haq ekinni terim kunida haqqini ado qilinglar anom surasining bir yuz qirq birinchi oyati demak bir ekin ekilgach terim vaqti kelganda uni haqqini berish kerak ana shunga o'xshab ramazon ekinini ham terim vaqti keldi endi uning haqqini zakotu fitrni ado qilib qo'yish kerak zakotu fitrni farz qilinishini bir qancha hikmatlari bor shulardan birinchisi ruzi asnosida sodir bo'lgan behuda gap uyatlik so'zlar ana shulardan kishini poklash ibn abbos roziyallohu anhu aytganlaridek tuhrotal ioimalag'i varafa rasululloh sollallohu alayhi vasallam zakoti fitrini farz qildilar ro'zadorga behuda gaplardan va yomon so'zlardan ni tozalash uchun deganlar ro'zadan so'ng sadaqa berib uning kamchiliklarini to'ldirish xuddiki namozdan so'ng saidiy sahud qilib namozni kamchiliklarini to'ldirishga o'xshaydi endi saidiy sahu namozdan ko'p o'tmasdan salom bergandan keyin qilinishi kerak to'g'rimi ana shunga o'xshab zakotul fitrni ham ro'zadan ko'p vaqt o'tmasdan ya'ni hayit namozi o'qilishdan avval ado qilish kerak ikkinchi hikmati miskinlarga taom berib ularni hayit kunida tilanib yurishdan behojat qilish Yani abos rozyallohu anhu aytganlar rasululloh salllohualayhi vallam vakatl fitani farz qildilart miskinlarga taom qilib boshqa bir rivoyatda aytganlar rasululloh al-yawm. mana shu muborak hayit kunida ularni tilanib yurishdan behojat qilinglar deganlar ularni xursand qilish ham hayit kunidan oldin bo'lishi kerak hayit o'tgandan keyin xursand qilishdan nima foyda bor ularni o'zimizda maqolda aytgandek uyatli maqol hayit o'tgandan keyin xinoni deb keyin davomida bir gapni gapirishadi ya'ni xursandchilik yasanish hayitda bo'lishi kerak u o'tgandan keyin foydasi yo'q ana shuning uchun ham hayit o'qilishdan avval berish kerak uchinchi hikmati ozish haqqini berish ozishdan maqsad go'sht tashlab ozish emas gunoh tashlab ozganlik haqqini berish chunki bugun kishilarga qarasang dunyoda oshiqcha yukini tashlash uchun unga ana shu ozishni o'rgatuvchi kishilarga pul to'laydi endi oxiratdagi yuking gunohlaringdan xalos bo'lishni senga o'rgatgan zot olloh uchun u zot seni shu ro'zadorlar guruhiga a'zo qilganligi uchun buni haqqini to'lash kerak emasmi ollohni haqqi to'lanishga haqliroq bu haq ham aslida u allohni o'ziga kerak emas lekin boshqalar ozib to'zib yurgan paytda sen beg'am bo'lib qolishingdan seni ogohlantirish uchun buyurilgan yani, haq xolos bu olloh aytadi vaaaku vale u sizlardan mollaringni so'ramaydi deydi muhammad surasining o'ttiz oltinchi oyati ya'ni ollohga hech mol kerak emas aksincha ollohni o'zi bergan uni to'rtinchi hikmati ramazon hayitiga o'zingni ahli oilangni yetkazganligiga ge, shukrona bo'l shuning uchun ham hatto chaqaloq nomidan ham zakotu fitr berish farz qilingan bo'lmasam chaqaloq ro'za tutmaydi agar hikmat faqat ro'zadorni tozalash bo'lsa u faqat ro'za tutganlarga bo'lardida demak faqat bitta u emas u b hikmatlardan bir hikmat dedik yana bir hikmat mana shu to'rtinchi hozir aytayotgan hikmatimiz uki ramazon haytiga eson omon yetib kelding ahli oilang bilan bola chaqang bilan yani ana shuning uchun hatto ro'za tutmaydigan shu chaqaloqni nomidan ham berishliging kerak va endi mana shuni muqobilda hayitgacha vafot etgan kishilardan soqit bo'ladi chunki ular ramazon hayitiga yetib kelmadida hatto mana shu oxirgi kunini ro'zasini quyoshi botishdan oldin vafot etib qolsa ham bir kishi o'shandan ham soqit bo'ladi demak zakoti fitrning hikmatlaridan biri bu hayitga eson omon yetib kelganlik shuning uchun kim hayitga yetib kelgan bo'lsa yoshi katta erkak ayol hammadan beriladi beshinchi hikmati ahlingni ta'minotidan mas'ulligingni eslatib turish senga chunki zakot fitrni erkak kishi beradi o'zini nomidan ham ahli oilasini nomidan ham shuning uchun hatto taloq qilgan xotinini nomidan beradi deyishgan agar hali iddada bo'lsa xotini va birinchi ikkinchi qaytarsa bo'ladigan taloq qilgan bo'lsa qaytmaydigan uch taloq bo'lsa boshqa gap lekin hali qaytarsa bo'laydigan taloq qilgan xotinini nomidan ham beradi bolalarini nomidan ham beradi deyilgan demak ahli -gay, oilaga erkakni mas'ulligidan ishorada bu shuning uchun ham ana shular nomidan ham berish farz qilingan alloh taolo aytadibatahqiq zakotni bergan robbisining ismini zikr qilib namoz o'qigan kishi yutibdi deydi alo surasining o'n to'rt o'n beshinchi oyatlarida mana shu oyatlar tavsirida umar ibn abduaziz rahhdan naql qilingan u kishi aytganlar zakotini bergan degandan maqsad zakotil fitrni bergan keyin robbisining ismini zikr qilib namoz o'qigan kishi degandan maqsad hayit namozini o'qigan kishi oyatda zakoti fitrni berib hayit o'qigan kishi haqida gap ketyapti de deganlar yani ana shunday qilgan kishi yutgan bo'ladi والله اعلم